Zone X. Lekin mana bugun Nexia 3 avtomashinamizni Shumka jarayonini ko'rsatib boramiz. Keshamani sindek, vaynani qadrdon, akahonlarim. DJ only. Omad kelsa oldindan, sen yitilsan ortimdan. Sindek, ukahonim degan. YouTube'da o'rta zvezda bo'lib ketaman borku. Bugun quyon dam oladi. O'sha reklamaga olmang. Bu Nexia 3 mashinamizga bu praktik shumoq qilinadi. Bu eng yaxshi hozirgi eng qadimiy narsa. Xudo xolasa shu chiqadi. Mirzabek, hozir nima qilyapsiz? YouTube'da o'rta zvezda bo'lib ketaman borku. Telefon nomerlari описаниеda bo'ladi. Ketamani xotinimni sog'. Kanalga obuna bo'lib, bitta like ayamang. Bitta like bosib qo'ysangiz, to'g'ri javob. Degan. Almaski bumi. Assalomu alaykum. Mana bugun Nexia 3 avtomashinamizni Shumka jarayonini ko'rsatib boramiz. Mana do'stimiz, Shumkachi, elektrik do'stimiz. Ishni boshladik mana. Apishkani ochib olamiz birinchi o'rinda. İkinci eshigi mana ochamiz. Apishkalarni. Bu Nexia 3 mashinamizga bu praktik shumoq qilinadi. Bu eng yaxshi hozirgi eng qadimiy narsasi bu. Bu apshifkalarimizga optiramiz. Lekin buni ham turi ko'p. Bu cho'ntak qismiga, bu ichki qismiga. Bu shumoq praktik esa mashinani eshigining ichki tomoniga optiriladi bu. Lekin juda zo'r narsa. Xudo xolasa mashinamiz jim bo'ladi degan umidamiz. Jim ko'ramiz. Xudo xolasa shuncha zo'r chiqadi. Davom ettiramiz. Kimda qanaqa savol bo'lsa telefon qilib bilishingiz mumkin. Mana elektrik do'stimiz nomerlarini yozib qo'yamiz. Описаниеda bo'ladi nomerlari. Davom ettiramiz Shumka jarayoni ikkinchi ish. Shumizalatsiya shumoq yoptirish jarayoni. Birinchi qatlama. DEGANEKAN.
hozir bu narsani simlarni o'rashga keladi. Simlar o'raladi, mana shu qilsalar. Rahmat. YouTube'da o'rtasi bezda bo'lib ketaman bu-ku. Xohlasa mana arxivga jarayoniga ham yetib keldik. Mahsulot yaxshisini qilish kerak birinchi o'rinda. Qancha yaxshi narsa qilinsa, boshqa ish sifati ham shunchalar yaxshi bo'ladi. Sifatli chiqadi. Bitta apshikamizni ham tugatdik. Xudo xolisa hammasi chiroyli bo'lyapti. Yo'qda ikkinchisi bor. Kanalga obuna bo'lib, bitta like ayamang. Bitta like bossangiz bo'ladi. Gap yo'q. Asosiy eshik qoldi.